hali koronavirus yonimizda yuribdi koronavirus albatta kamayyapti lekin biz bunga juda katta chora tadbirlar ko'ryapmiz mana davolanganlar o'ttiz yetti gə ming sakkiz yuz yetmish uch nafarga yetdi to'qson uch foiz shu masala bo'yicha ham bosh prokurorimizga alohida topshiriq va viloyat hokimlariga rayon hokimlariga agar qaysidir rayonda qaysidir qishloqda mahallada mahalla raisi rayonni hokimi viloyat hokimi mana shu kasallikni yashirish kasal bo'lganlarni mana shu bizni svotka larga choralar tadbir qilsa juda katta jinoiy javobgarlikka tortish kerak bu xalqimizni sog'lig'iga ta'sir etayotgan juda katta zarar bu shuncha tajriba orttirdik ana shu tajribani inobatga olib biz faqat haqiqatni bildirib odamlar bilan muloqot qilib hamma joylarda mukammal tizimli hisob kitobni joyiga qo'yishimiz kerak fursatdan foydalanib aziz va hurmatli vatandoshlarimizga xalqimizga murojaat qilib mana ko'ryapsizlar yevropada yana karantin normalariga qaytish majbur bo'lyapti har kuni oynayi jahon orqali ko'ryapsizlar zararlanganlar soni kun sayin ko'payyapti biz yana karantinga qaytmasligimiz uchun birinchi kundan boshlab aytyapman metin intizom bilan qudratli bo'lib chiqishimiz kerak biz karantin normalariga e'tibor qilib maskani yechmasdan masofa ushlab shu cheklovlarga albatta hamma e'tibor berish kerak hamma masala o'zimizni qo'limizda o'zimiz ogoh sezgir ehtiyot bo'lib intizom tartib karantin normalariga juda katta e'tibor bilan qarash oiladan boshlab mahalladan boshlab rayon shahar viloyat va butun jamoatchilikham befarq bo'lmasdan tajribamizga suyangan holda mutaxassislarni bergan tavsiyalarni e'tibor qilib ham sog'lig'imiz ham iqtisodiyotimizga e'tibor berib shu sharoitga shu muhitga munosib harakat qilib yashasak natija boshqacha bo'ladi